Assalomu alaykum, o'rtoqlar, yaxshimisizlar, sog'lom yuribsizlarmi, ishlar yaxshimi, sog'lik omonlikda yuribsizlarimizdan xursandman. Joningiz sog' omonmi? Hinduklarimiz bizani hozirda bori 40 dona urg'ochi. Shu bir dona üzerimiz va bir ko'na xo'roz qoldi. Arg'i xo'rozlarni sotib bo'ldik. Bir danasini sal mazasi bo'lmay qoldi, so'yilib ketdi u. Oq so'ngida qolgan ikki dona qolib edi, bu bilan yana bir oq qolib edi. Uni mazasi bo'lmay qoldi, shu bilan so'yib tashladik. Qolgani yaxshi yuribdi. Shu hinduklarimiz keyin olindi bu hinduklar. Hinduklarni bilmayman endi ko'rib bo'lganmi, bo'lmaganmi. Oq hindukimiz keyin keldi bu yerga. Bor bir 5-6 keyingi hinduklar. Sotiladi bizada, bilasiz. So'ymaqa boshqa sotilib ketgan hinduklarimiz bo'ldi. Baribir потеря si bo'ladi, bir yarim sal mazasi bo'lmay qoladi, so'yiladi xullas. Shu bir 40-41 dona hindukimiz bor hozir bu yerda. Shu 5-6si keyin bir 4-5si bor, umuman kurk bo'lmadi, tuxum qo'ydi. Umuman tuxum qo'ymagan hindukimiz bor, bir dona aniq bilaman. Umuman tuxum ham qo'ymadi bu yil. Umuman hech narsa. Ha, ovani yutdi. Qara hindukimiz bor, qanot qilgan. Mana shu hinduk. Tuxum ham qo'ymadi bu, hech qanday bir desa bo'ladi. Bizlarga bir плюс getirmadi bu hindukmasdan. Bilmayman nima sababdan, lekin ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Идеальный, uni kichkina ham narsa emas. Hali yaxshi hinduk edi. Bir shu bor o'zimda yurgan, o bahordan buyoni yuribdi menimcha. Bahordan buyoni yuribdi, lekin bilmayman tuxum bergani yo'q. Qolgan hinduklarimiz deb hinduklar hammasi yotib jo'ja chiqargan hinduklar. Endi hozir bir 30 hindukimiz полный yotib jo'ja chiqarib, 2 martalab jo'ja chiqargan, 3 martalab ham jo'ja chiqargan hinduklarim bor edi hozir. Keyin o'rtoqlar bir narsani aytib o'tchakman. Oqshom bir savol bo'lib qoldi. U narsa haqida, u gap haqida men avvaldan bir aytish niyatim bor edi. O'ylab yurgan narsam. Balkim menda shunday bo'lgandi, menda shunday bo'lib yurgandi. Har kim har xil o'rtoqlar. Men nodaf o'yladim. Yilda 1000 deb boqmagandim, sababi kamroq bo'ladi. O'tgan yil ham 25 dan endi 30 hinduk boqdim, bir 22 danasi yotdi. Eng ko'p yotgan vaqti hammasi yotdi deganda 22 hindukimiz yotdi. Vaqti tuxum sotdim, boshqa etdim, tuxum yetishmay qoldi endi. Bir 10-12sini bostirganimdan keyin tuxum yetishmovchiligi boshlandi. Lekin shundan ham yaxshi bostirib, ko'p hinduk bostirib. Ko'p hinduk tuxum. Bu yil shu bo'ldi. Bu yil hinduklarni o'zimcha men bir 30 hindukni bostirdim, bir bostirishda, bir yotganda 30 hindukumdan yotgan vaqti bo'ldi-da men. 28-30 hinduk bir yotdi. Men nodaf o'yladim. Birinchi partiyasini полный hinduk bostirib olaman degan xayolim, o'y xayolda boshladim bu narsani. 30 hindukka masalan 15 dan bo'lgandan 450 tuxum kerakdi 30 hindukka. Kamini 17-18 dan bostirdim men. O'rtacha shunday bo'ldi. 15 dan, 20 dan, 16-17 dan bostirganlarim ham bo'ldi. Shu средний hisob kitob aytsam, 17-18 tuxumga tushdi har bir hindukning tengini. U da yana 500 tuxum degan u. Lekin bir yeri bor. U 500 tuxumni hammasi ham oxiri hinduk tuxum emas edi. Yetishmadi hinduk tuxum, o'zlarining tuxumlari. Sababi hinduklar 7-8 tuxumda o'g'ib yotib qolib turibdi. 7-8 tuxumda o'g'ib yotib qolib turibdi. U hech qachon yetishmaydi u. Sababi ikki hindukning tuxumini bir hindukka qo'yib turibman-da. 28-30 hindukni 15 hinduk tuxum bilan yotdi birinchi yotishimda. Qolganini shu to'q tuxumini topgan tuxumni qo'yib beraverdim-da. To'q tuxum qo'yganlarim 20-21 kunda to'qni chiqardi. Keyingi partiyasini 5-6sini hinduk tuxum topildi. Ikkinchi partiyasini hinduk tuxum bostirdim. Birinchi partiyasini hinduk bostirganlarim esa chiqargandan keyin ikkinchi partiyasini to'q bostirdim. Xullas o'rni almashib ketdi. Nima dejakman? Paydasi lekin yomon bo'lmadi. Allohga shukr, paydasi yaxshi bo'ldi. Hinduklar o'rtacha hisoblasangiz 2 partiyadan 1 million pul tashlaydi o'rtacha. Aniq sonlarda, aniq raqamlarda gaplashamiz desak, masalan 2 partiya 15-15 dan jo'ja chiqarganlaringiz ham o'rtacha 900 ming, 1 million pul tashlaydi. Bir dona hinduk bir yilda 2 marta bostirgan hinduk ikkinchi partiya doğushi sal qiyinroq. Sababi kechikib ketadi. Bir marta, masalan, 28 kun chiqarsangiz, 28 kundan keyin индюк ni turg'izib berasiz. Endi bir hafta 10 kun jo'jasini boqsidan, hafta 10 kundan keyin yana o'zini erkagini qo'shsangizda, unda tug'ish ehtimoli kattaroq индюк ni. Tug'ib boshlab, tuxumga kirib, yana ikkinchi partiya qo'l qo'yish ehtimoli kattaroq. Lekin kecha qolib ketadi-da u. U yozni o'rtalarini, yozni oxirlarini qarab yana jo'ja chiqaradi u. Shu mahallilar jo'ja chiqaradi ikkinchi partiyasini. Может, bir yotganda ikki partiya chiqarib olgan yaxshiroq-da. Turg'izmagan holda ikki partiya chiqarib olsangizlar, u yaxshi variant, o'rtoqlar. E'tibor bersangiz ham yaxshi bo'ladi. Uni aytsak, masalan, ikki partiya chiqardim. Brahma chiqardim, qora shahzoda chiqardim, индюк chiqardim. O'rtacha menda индюк larim bir 800 minglardan tashadi har biri. O'rtachada 30 индюк im. Shunday puldan tashadi. Ichida yaxshi chiqarmani bo'ldi. Baribir 100% ochib edi. Потеря si ko'p bo'lganlari bor. Tuxum yaxshi ishlamay qolgan yillar bo'ldi. O'rtacha 700 ming, 800 mingga qo'yaman har bir индюк ka. Endi hozir nima desam bo'ladi? Полный 700 ming, 800 mingga tashlagan bir 25 tane индюк im bo'ldi. 30 ham emas. Aytib turibman-ku, потеря si ko'p baribir. Men uni ichida boqaman deganlarim bor. Ular, masalan, bir uch partiyani jo'jasini qo'yib turardim, boshqa aytdim. O'zim boqaman deb. Aytdimku, baribir потеря bo'ladi ular. Baribir yaxshi потеря bo'ladi. Ozgina so'rashgan yerlarimiz bo'ldi. Kimlargadir ishonib berib bergan yerlarimiz bo'ldi. Ozgina baribir bo'ldi, ya'ni problemalar. Ish qilib bu narsadan foydalansa bo'ladi, o'rtoqlar. Nishatib foydalansa bo'ladi. Yer kerak. Iloji boricha yeb icharini arzonroq tushadi, u yo'natish kerakda. Yeb icharini challi kam tushsa, shuncha foydasi yaxshi bo'ladi. Yeb icharini kamaytirish kerak, arzonroq tushadi. Masalan, 10 sotik, 20 sotik joy bo'lsa, beda yo'rinja ekib qo'yib, shunday yerlarda boqsang, challi yeb icharini mut tushirgan sayin bu narsani foydasi yaxshi bo'ladi. Ha, bunday yerda yurgan narsada потеря kam bo'ladi. Jo'ja chiqish, ochish foizi yaxshi bo'ladi. Baribir ochiqda oyoqda yurgan sayin bu narsalarni nima deydi, foydasi katta bo'lib boradi. Bular hozir ichanda turganda mazasi bo'lmaydi, kasallanadi. Haftada bir, 3-4 kunda birsini sal mazasi qochib, sal bir davolanib, dori ichirgan bilan ochiqishib yaxshi bo'lib ketadi. Hozir bir 10 kun o'tdi, bular ochiqda yuribdilar. Вообще kasallanish yo'q deyarli-da. Deyarli kasallanish yo'q desam, bu kasallangandek bo'lsam darrov yaxshi bo'lib ketadi. O'zini o'zi tiklaydi-da bu narsa. Yurtdilar, yuvarib qo'yibman, yana go'klarni уже atizni yeb bo'ldilar. Atiz bunday emas edi, go'k turadi. U yeb bo'ldilar. Uzumlarni ham yeb turibdilar, ana ko'rib turibsizlar, mevalarni ham yeb turibdilar bo'yi yetguncha. Shunday holat bo'ladi. Keyin o'zi Ingushga keladigan bo'lsak, Ingushgada foyda yaxshimi debdilar. O'rtoqlar, har qaysini yo'li bo'ladi. Aytib turibman-ku, bunda man 700-800 ming so'm har bir tashiydi, полный tashiydi. Ko'rk bo'lsa, tuxum bossa, kuch bo'la dollari, tuxum bossa dollari tashiydi 700-800 ming so'm полный foyda etib berasiz. Ko'rk bo'lmay tuxum qo'ya dollari bor. Umuman ko'rk bo'lmaydi, bir 3 oy davomida полный tuxumlab beradi. 3 oy davomida bir 40 tuxum tug'aversam, 40 tuxum, 50 tuxum 3 oyda tug'ib beradi, ko'p tug'sa. Sababi kun oshib tug'adi, 2 kunda bir tug'adi, 3 kundan bir tug'adi. Bu narsa kunda bir tuxum bermaydi. Kunda tuxum bermaydi. 2 kun tuxum berib, bir kun sekish ham mumkin. Yeb ichari juda zo'r bo'lsa, yeb ichari juda. Lekin ochiqda yurgan narsam, go'kda yurgan narsam 2 kunda bir tuxum beradi, kunda bermaydi. Yeb ichari, yani gormonli yemlardan ko'p berib, yani startlardan berib, katta narsalar start berish sal og'irroq, qimmat tushadi. Lekin shuni chidab turib berib boqsalar, start, рост degan yemlarda boqilsa, bu narsa kunda bir tuxum beradi, 2 kun berib, bir kun sakadi. Baribir sakadi u, baribir sakadi, bir kun sakib oladi, 2 kunda bir sakib oladi. Shu'lari bor. Lekin qo'rqmasa foydasi yo'q. Sababi aytdimku, 90 50 50 tuxumda olaversin, 5 mingga uzoq sotib bilasiz uni. Ko'p sotib bilsangiz ergilarni, keyingilar unday sotilmaydi. 5 mingdan u hech narsa pul olmaydi. 200-250 ming so'm pul oladi, o'zini yeb ichganini quriydi, bo'ldi. Yil davomida yeb ichgan pulni quriydi shu индюк ni. Ko'rk bo'lishi kerak bu asosiy. Kurk bo'lsa bitta foyda olib chiqib bilasiz. Yani. Keyin yana nav bahasi qimmatli. Bahasi qimmatlidan vaqti bor, ya'ni kilo oladilar, stolovaychilar oladi. Shu vaqti agar вес, og'irlik yaxshi bo'lsa, shu vaqt sotsangiz ham, уже, masalan, chiqargan jo'jalari полный foyda qolib ketadi. O'zlarini yil davomida yeb ichgan pul chiqib ketadida o'zlarini. Masalan, bir yilda bir индюк 200-250 ming so'm pul yeydi o'rtacha hisobda. O'rtachada, masalan, ko'proq ham bo'lishi mumkin, kamroq ham bo'lishi mumkin. U boqishga bog'liq. Nav yedirib ichirib turishga, boqishga bog'liq narsa. 200 ming so'm, 250 ming so'm. Man o'zim shunaqa qo'yaman hisob kitoblab. Общий olingan yemlar hisoblayman. Shu 200 minglardan ko'p bo'lsa 200 minglardan, kamroq bo'lsa 250 ming yeydi полный. Bizada ko'plagan hisobini shu 50dan oshiq narsani hisoblasangizlar, bir 200 minglardan tushadi bu yilni yeyjak narsasi. Shu o'zini, masalan, 200-250 mingga urg'achilari shu pulni qurab bilsa, полный, masalan, yeb ichganini o'zi chiqaradi. U, masalan, yoz oyi, sezon vaqtida bir ikki partiya, bir partiya chiqarib sotgan jo'jalaringiz полный o'zi paydo qilib keladi. Ingushchani aytsam, o'rtoqlar, Ingushchada потеря kam, потеря kam, nobud bo'lishi, o'lish holatlari kam. Jo'jasidan ham induknikiga qaraganda ancha bir sog'lomroq, quvvatliroq, immuniteti yaxshi, o'lish foizi kamroq bo'ladida ingushga. Shu tarafdan hisoblasangizlar bo'ladi, yaxshi. Keyin ingushga o'rtacha bir yilda ikki marta ochib beradi bemalol. Agar sharoiti zo'r bo'lsa, masalan, yotib turadigan joylari aniq bo'lsa, bir yilda ikki marta bemalol ingushga jo'ja ochib berib biladi. Agar ko'p boqadigan bo'lsangiz, ikki partiyada 30-35 jo'ja ochib beraversin. Ko'pchilik bir partiyadan 25 jo'ja ochib biladida. Ikki partiyasini 35 jo'ja, 30 jo'ja qo'yaveringlar. Ingushkangiz ham bir yilda bemalol 500 ming so'm, 500 oshiqroq foyda berib biladi ingushga. O'rtoqlar, shuni ham hisoblanglar. O'zimda hozir chiqib turibdi, o'zimda chiqib turibdi. Ertangi chiqqanlar ham bor. U birinchi partiyalar 20 mingga sotildi, o'rtoqlar. Aprelda, mayda chiqqan ingushkalar 20 mingga sotildi bozorda. 20 ming, 22 ming ham sotildi. 18 ming, 22 mingdan shu o'rtalikda sotildi 3 kunlik, 2 kunlik, 4 kunlik ingushka jo'jalari. Shuna qarab hisoblanglar, o'rtoqlar. 30-35 jo'ja ikki partiyasida chiqarsa, birinchi partiyasi 18, 20, 22 ming hisobida, ikkinchi partiyasi 15 ming hisobida. 18 mingga o'rtacha qo'yaveringlarda. 18 mingga o'rtacha qo'yib hisoblayveringlar 30-35 jo'jani. Masalan, 20 ingushga boqilib turgan bo'lsa, 18i, 17si bemalol yotib ikki martalab jo'ja chiqarib beradi. Shuna qarab hisoblanglar, o'rtoqlar. 500 ming, 600 ming, xullas, o'rtacha 500 mingga qo'yaveringlar, o'rtoqlar. Ingushkani yeb ichari arzonroq narsada turadi. Masalan, oddiy bir kepakda ham turishi mumkin, sholi kepaki, boshqalar ham turadi ingushkalar. Uncha индюк dan bir jonli vitaminli yo bir ochiq sharoit yo bir yaxshi yeb ichar talab etmaydi u narsa. Jo'jasidan foydalanaman desangizda bo'ladi, ikkisidan ham zo'r foydalansa bo'ladi, lekin bir yeri bor, ikkisini ham sharoit kerak. Suv bo'yida, zakan yop bo'yida sharoitlaringiz bo'lsa, ingushka o'ta zo'r variant, o'ta zo'r variant. Ingushka 100% qo'rqiladi, 100% jo'jalarni ochib chiqadi, foydasi zo'r bo'ladi. Agar yeringiz ochiq, maydoningiz bo'ladigan bo'lsa, индюк yaxshi narsa, yaxshi variant. Ochiq yerda yurgan narsa baribir потеря si kam bo'ladi, ham jo'ja ochish foizi ham zo'r bo'ladi индюк da. Sharoitga bog'liq birinchidan. Agar sharoit shu нормальный, ikkisini ham boqib ilojim bor desangizda, yaxshi variant, ikkisini ham boqib qo'ygan yaxshi, ikkisini ham boqib qo'ygan yaxshi. Tekis birsini urib bersa bo'lmaydi. Masalan, birsi bo'lmay qolganda, birsi sal bir hech bo'lmaganda yeb icharni qurab beradi, yeb icharni pulni. Masalan, kasalligi bor, bu narsalarni boshqasi bor. Endi o'tgan yilgidek kasallikda, masalan, 20-30 индюк ni, katta индюк larni o'ldirib berib, 200-300 jo'jani kasallikda o'ldirib berganda, hech bo'lmasa shu birsi ingushkani o'zi bilan yeb icharni qurab beradi. To'g'ri, o'zini puli, foydasi yo'qolib ketishi mumkin, lekin yedirgan ichiringizni shu birsi qurab beradida хотя бы. Shundan gaplar, o'rtoqlar. Bu narsani ko'p so'rab turibdilar. Qiziqib yangi boshlayman deb turganlar bo'lsa, iltimos, o'rtoqlar, birdan agar boqib ko'rmagan bo'lsalar, agar avval 3-4 yil, 5 yil oldin boqib tajriba bo'lsa, boqish. Boqishni yo'lini bilsalar, bemalol ular o'zlari biladi. Ular hech narsa deb bo'lmaydi. Agar birinchi yil birinchi marta boqish oladigan bo'lsa, индюк ni 10dan boshlanglar. 10 индюк dan boshlanglar. 10 urg'achi, bir xo'roz bo'lsa, yetib ortadi. Shundan boshlab ostan ko'paytirib o'rgangan yaxshi. Индюшка ni bemalol o'zlaringiz bilasizlar. Индюшка ni jo'jasi mitalamasa bo'ldi. Kattasini bu mitalamaydi kattasi. Daklikda man bilmayman, turgan joylarimda mita kana ko'p, lekin вообще tug'ish ham zo'r bo'lib turibdi индюшка larni. Bunday organizmida mita ham yo'q lekin. Lekin jo'jasi mitalaydi индюшка ni. Shunga e'tiborli bo'lasizlar. Katta индюшка ni любой yerda boqsa bo'ladi. Lekin jo'jasini mitalatsangiz ham bo'lmaydi. Oyoqdan qoladi, aylanib qoladi, o'lib o'lib qolaveradi индюшка jo'jasi. O'rtoqlar, shu narsalarga e'tibor etgan holda va kimdir qaysidan foydalanaman deb turgan bo'lsa, yillik hisoblaysizlar, bir индюк dan necha foyda ko'rsam, bir индюшка dan necha foyda ko'rsam degan holda hisoblasangizlar bo'ladi, o'rtoqlar. Bu narsa nechalik ko'p bo'lsa, nechalik yer sharoit bo'lsa, shuncha zo'r foydalansa bo'ladi. Bemalol. Shuna qarab iloji imkoningizni ko'rasizlar. O'rtoqlar, bizani aytsak gapimiz, tajribamiz, o'zlarimiz ko'rib turganimiz, boqib yurganimizdan kelib chiqib aytib turibman. Bu har kimda har xil bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'rtoqlar, o'zlaringiz bilasizlar. Har kimni o'zida bor sharoitdan kelib chiqib boqadi, aytadi bu ishni. Ko'rib turibsizlar, shuning gapi, o'rtoqlar. Esa sog' bo'ling, omon bo'ling, hammani ishini omad, joningiz sog' bo'lsin. Qo'ldan kelgancha, bilganimizcha aytib o'tdik. Aryani o'zlaringizga bog'liq, o'zlaringiz bilasizlar, o'rtoqlar. Hammasida foyda bor. Yo'lini bilgan odamda hammasida foyda bor. Yaxshi foyda bor hammasida. Yaxshi, o'rtoqlar, sog' omon bo'ling, hammaga rahmat.